Assalomu alaykum, jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Suv toshqinidan zarar ko'rgan 4,5 mingdan ziyod xonadon egalarining har biriga prezidentdan 40 million so'mlik moddiy yordam, shuningdek televizor, muzlatgich, kir yuvish mashinasi, mini pech, elektr choynak va dazmol kabi maishiy texnikalardan iborat sovg'alar topshirilmoqda. Ta'minlanadigan uylar ham, yangi quriladiganlar ham davlat tomonidan bepul qurib ta'mirlab beriladi. Odamlar yangi ko'p qavatli uylarga va o'zlarining ta'minlagan hovli joylariga 1 sentyabrgacha to'liq ko'chib o'tishi mumkin bo'ladi, deydi Shavkat Mirziyoyev.